Sanoatni mahalliylashtirish dasturi ham bugun ishlab chiqarish korxonalari oldidagi muhim vazifalardan. Namangan viloyatida 2022-yilda lokalizatsiya asosidagi ishlab chiqarish hajmi hududiy importning 25.9% tashkil etdi. Erishilgan ko'rsatkichlar va rejalar tahlili galdagi lavhamiz mavzusi. Tadbirkorlikni o'ziga dasturlama qilgan namanganlik ishlarmonlar aniq reja va maqsadlar asosida ish olib boryaptilar. 2022-yilda Namangan viloyatida mahalliylashtirish dasturiga qaratilgan korxonalar soni 2017-yilga nisbatan 9 martaga, loyihalar soni 4 martaga, ishlab chiqarish hajmi esa 32.5 martaga oshdi. Fikrlarimizni Namangan shahrida faoliyat yuritayotgan ushbu mas'uliyat cheklangan jamiyatimiz oldida davom ettiramiz. Korxonada hozirgi paytda yo'l bo'ylariga qo'yiladigan ko'cha yoritgichlari, elektr jihozlar hamda metal konstruksiyalar ishlab chiqarilmoqda. Ochig'i mamlakatimizdagi yo'l infratuzilmasiga e'tiborning ortayotgani ushbu korxona faoliyatini ham jadal rivojlantirmoqda. 2022-yilning o'zida ushbu korxonada qiymati 10 milliard so'mga yaqin bo'lgan 100 dan ortiq turdagi 60 ming dona mahsulot ishlab chiqarilgani ham buni isbotlab turibdi. Biz 2023-yilda energiya tejovchi, ya'ni o'sha quyosh panelli ko'cha chiroqlarda ishlab chiqarish yo'lga qo'ymoqdamiz. Hozirda Xitoy Xalq Respublikasi bilan shartnomalar imzolaganmiz. Quyosh panelli projektorlarni ishlab chiqarish uskunalari qoliplarini olib kelib o'rnatamiz. Birinchi chorak yakuniga 100% miqdorda ishga tushiramiz. Namangan shahrida joylashgan maslahat cheklangan jamiyatni olaylik. Bu yerda hozir 15 turdan ortiq emallangan vanna va dush kabinalari hamda 30 turdagi polimer vannalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. 2022-yil mobaynida 8 milliard so'mdan ortiq mahsulot tayyorlandi. Namangan viloyatida ham mahalliylashtirish dasturi asosida faoliyat yuritayotgan korxonalarda 2022-yil mobaynida 1 trillion 379 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lib, bu ko'rsatkich 2021-yilga nisbatan 810 milliard so'mga ortdi yoki 2.4 barobarga oshdi. Mahalliylashtirish dasturi doirasida shuningdek ishlab chiqarish hajmi hududiy importning 25.9% tashkil etdi. O'tgan 2022-yil davomida Namangan viloyatida mahalliylashtirish dasturi doirasida 61 ta korxonaning 77 ta loyihasi asosida 1 trillion 300 million so'mdan ortiq mahalliylashtirilgan import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarildi. 2022-yilda 15,5 million dollarlik mahsulot eksport qilingan. Bu 2021-yilga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, 3 barobarga ko'p eksport amalga oshirilgan. 2023-yilda 72 ta korxonaning 95 ta loyihasi asosida mahalliylashtirish dasturida ishlab chiqarish amalga oshiriladi. Sanoatni yanada oshirish, ishlab chiqarishda qo'shimcha qiymat zanjirini yaratish, ichki tarmoq va tarmoqlararo kooperatsiyani kengaytirishga, mahsulotlar raqobatbardoshligini oshirishga, muhimi import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulotlarni tayyorlashga bo'lgan talabni to'laqonli qondirishga xizmat qilmoqda.